Assalomu alaykum. Toqa, sizni tanidik. Siz Maray Mamat toqasiz. Tankistsiz-a? Siz bilan toqa bir rasmga tushib olsak bo'ladimi? Mayli. Rasmga kim? Ha, o'qisam bo'ladi. Olishni biladi. Kelinglar, bu yoqqa keling. Yaqin o'tamizmi? Ha, orqamga o'tinglar. Tushunmadim. Harbiymisizlar o'zi? To'g'ri. Anavaramchilik bilmayapsizlar-ku. To'g'ri, biz harbiy emasmiz. Bir umr niyat qilganmiz shu harbiy bo'lishni. Rasmga tushkimiz kelib qoldi. Niyatda endi. Shuning uchun chiqdik. Assalomu alaykum. Sog'ingiz yaxshimi? Tuzingmisiz? Ha, nima gunoh qildim? Bir ayib ish qilmadim shekilli. Aka, to'g'ri chiziq bosib-bosib chiziq ko'rmadingizmi? To'g'ri chiziq? Hech qanaqa to'g'ri chiziq yo'q bu yerda. Bo'lsa ham o'chib ketgandir kamandir, ko'rganim yo'q-da. Demak, ko'zingiz ko'rmas ekan, aka. Yozamiz. Iltimos kamandir, yozmang. Muomalasini beraman. Xizmatlaringizni qiling, kamandir. Biz pora olmaymiz deb yozib qo'yganmiz, aka. Mayli, ko'rinishingizdan yaxshi odamga o'xshab olsak-a, o'sha chizig'ni sizga keyin cho'pirlik ko'rish uchun ikki bonga kraska olib kelib, shuni chizib qo'yaylik, aka. Xo'p bo'ladi, komandir. Xo'p, xo'p. Ha, o'z do'konda olib kelib. Xo'p, xo'p. Mana kraskalar, qanaqasidan? Shu kraskangizni oqidan ikkita bering. Oqidan? Ha. Galga tushdingizmi? Nimasini aytasiz, aka? O'zimiz ham gohida tez yurib qo'yamiz, aka. Tez haydash kerak-da. Sekin haydash kerak demoqchiman. Lekin bilasizmi, shu jarimaga to'lagan pulingizga bolacha qilgan meva-cheva, qand qurs olib borsangiz yaxshimasmi, ha? Men siz tomondaman. Meni yuragim achiydi. To'g'rimi? To'g'ri aytasiz. Xullas, oq kraskalar, aka, 60 mingdan 120 mingdan. Bering, ikkita bering. Aha. Alo. Adhamjon. Gay do'stim, omonmisiz? Ha, ha. 48 stil. Yana ikkita olib ketdi, 50 ta bo'ldi. Ay, ulushingiz naqd. Gazini bosing. Ana kraskalarni qaytarib olib ketgani qachon boray? Bir soatda bo'ldi. Ha.